Yutdim, yutdim, yutdim. Do'stlarim, bitta grif mendan. Kayf qilamiz, kayf. Kalib, yana yutqazdim. Yo'q, albatta yana o'ynab yutib olaman. Ey, qarzni kimdan olsam bo'ladi, a? Qarzni kimdan olsam bo'ladi? Ya, menga qara aslidan. Haliyam Matsni yuribsanmi? Yangi biznes boshlaganman. Agar shu Matsini menga bersang, senga bir oyda yangi jentra qilib beraman. Rostdanmi? Ishon rost. Roziman. Ay! Yana yutqazdim, yana yutqazdim. Yo, o'zingni bos, hammasi joyida. Yana o'ynayman, yutib olaman, pullarimni qaytarib olaman. Kimdan qarz olsam ekan? A? Obbo do'stim, ey, puldan qiynalib qoldim degan. Manda do'sting bor, nima g'am bor. Katta biznesim bor-ku, qo'llamasam nima qilib yuribman. Texno City'da yangi aksiya ketyapti ekan. Nomingga kirdi yo'qmi? Yo'q, top-tozaman. Nomingga bitta voy texnika chiqaramiz. Qo'rqma, rang yo'qarmasa o'zim to'layman. Menga ziyoni yo'qmi, jo'ra? Ishon, o'zim to'layman, rost. Mana do'stim, men senga aytgan Texno City. Assalomu alaykum. Texno City'ga xush kelibsiz. Bizda 7 kilolik 7 avtomat kir mashinasi atiga 189 ming, 43lik Smart Monix televizori atiga 129 ming, кухонный уголок xon taxtasi bilan atiga 79 ming, Honor X6C telefoni 119 ming, Rich gilami 3 ga 5 69 ming, Nafis gilami 2 ga 3 atiga 18 ming. Ko'rdingmi? Aksiya dodasi Texno City'da o'zim to'layman. Ko'ra olmaslar ko'rib qo'ysin, mendayin tentagi dunyoda yo'q. Dunyoda yo'q. Xbet o'ynamanglar. Menday xor bo'lishingiz aniq. Sadaqa qiling. Sadaqa raddi balo deyishgan. Oxir marta bitta o'ynay balkim yutarman, ha. Papà l'americano.